Keyingi metodimiz bu umuman olib qaraganda bizni ta'limda hozirda asosan 3ta ta'limiy uslublardan foydalaniladi. Hozir mana shu uslublarni siz bilan ko'rib chiqamiz, qanday uslublar ekanligini. Bular demak, yakka tartibdagi ish. Bora? Qanday ko'rinishlarda o'tkazamiz yakka tartibdagi ishni? Yana? Bolalar yakka tartibda ishlayapti. Qanaqa ko'rinishlarda yana? Mashq yozing deymiz, to'g'rimi? Yoki misollarni, masalalarni yeching deymiz, yoki tarjima qiling, yoki gap tuzing deymiz, yoki biron bir vazifa beramiz, yakka tartibda shuni daftaringizga yozing, tarqatma materiallar, rasm, insho, savollarga javob. Va ularni juda ham ko'p turi bor. Ya'ni yakka tartibda ishlash uslubi bormi? Bor. Bor. Ana endi keyingi uslub, bu uslub hamkorlik ishi. Qanaqa? Guruh, komandni. Ya'ni unda qanaqa ko'rinishlarda bo'ladi? Guruh, 4-ta 4-ta yoki 6-ta 6-ta yoki yoki o'rtog'i, juftlikda, yaxshi, yana. Demak, biz uni hamkorlikdagi ishni amalga oshiramiz. Bunday uslub ham bormi? Bor. Maktabda bor. Bor, bor. Aha. Yana bir uslubimiz bor, bu bora qanaqa ko'rinishda o'tkazamiz? Sinflar aro musobaqa, o'g'il bolalar bilan qiz bolalar, yana qatorlar musobaqasi bor, to'g'rimi? Yana kim birinchi 5-tasi yozib kelsa bora? Bor. Sovrin bor deymiz. Yana qanday musobaqani, yana qanday ko'rinishlarni ishlatamiz? Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rin, yoki mana hozir aytganingizdek, samolyot, mashina, velosiped va hokazo, to'g'rimi? Demak, musobaqa uslubi ham ta'limda bormi? Bor. Hozir mana shu 3ta uslubni o'quvchilar o'sha uslubda nimani his qilishini bitta misol orqali barchangiz his qilib ko'rasiz. Ya'ni qo'pol qilib aytganda ularni holatiga tushasiz. Tushunarlika. Bu uslubimizni bugungi mana shu 3ta uslubni bugun 1 daqiqa metodidan foydalanib ko'rib chiqamiz. 7-metoddami? Keyingi metodda 6mi, 7mi? 1 daqiqa metodi. Demak, bu metod uchun necha daqiqa ketar ekan? 1 daqiqa ketadi. Hamma tayyormi? 1 daqiqa bu kam. Demak, vazifani birinchi uslubimiz bu yakka tartibdagi ish edi. Tabiiyki hozir barchangiz yakka tartibda ishlaysiz va 1 daqiqa ichida bitta vazifani bajarishingiz kerak. Bu vazifani hozir men aytaman nima ekanligini. Hamma tayyormi? Ruchkalar yozayaptimi? Unda boshladik. 1 daqiqa ichida, hurmatli tinglovchilar, siz 10ta qattiq ko'k rangdagi predmetni daftaringizga yozishingiz kerak. Vaqt ketdi. 10ta qattiq ko'k rangdagi predmetni daftaringizga yozishingiz kerak. Vaqt ketdi. Yo'q. Xohlaganingizlar. Xohlaganingizlar. Bo'ldi, vaqt tugadi. Bo'ldi. Tugatdik. Qo'limizdagi ruchkani qo'ydik. Xo'p, kimda 10ta bo'ldi? 10ta bo'ldi. 7ta, 9ta, 6ta. 9ta kam? Kamoliddin? 5ta? 3ta, 6ta, 7ta, 8ta. Bo'lmasam, siz eshitamiz 10ta ekan. Aynan ko'k rangdagi 10ta qattiq predmetni nomini o'qib bering. Aha. Samolyot. Yaxshi. Chelak. Aha. Shkaf. Aha. Eshik. Aha. Kitob, mashina, stul, baraban, korobka. Korobka. Yaxshi qarsaklaringiz. Barakalla. Xo'p, butga qarash shart emas edi. Aynan 10ta bu sizga rag'batlantirish. Barakalla. Demak, 10ta ko'k rangdagi predmetni nomini topish kerak edi. Nima ro'y berdi hozir? Tezlik, ishlash, eslash qobiliyati, fikrlash, aqlni charxlash. Xo'p. Yakka tartibda ishladik. Ana endi keyingi ishimiz bo'ladi. Bunda biz jamoada ishlaymiz.